İnsan kadri deb ko'p gapiramiz. Bugungi fırsattan faydalanıp, man oddiy odamlar bilan uchrashib, mana ko'p ijtimoiy tarmoqlarda bo'lgan muammolarga e'tibor berib, bugungi kunda mamlakatimizda yengil avtomashinalar soni 3,5 milliondan oshdi. Haydovchilarimizda ham ko'plab e'tirozlar to'planib qoldi. Shu bois bugun haydovchilar va yo'lovchilar anchadan beri kutgan ularning kayfiyatini ko'taradigan qarorga qo'l qo'ydim va bugunni o'zida shu xalqqa yetkazishimiz kerak. Unga ko'ra 1-iyuldan boshlab avtomobillar orqa oynalarini qoraytirish, ya'ni tonirovka barcha uchun bepul etib belgilanadi. Bepul bo'ladi. Barcha yonidagi oynalarni qoraytirish to'lov esa 6 barobarga arzon bo'ladi. Ishlab chiqarilgan 10 yildan ko'p bo'lmagan yengil avtomashinalarni majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish tartibi bekor qilinadi. U ham bo'lsa odamlarimizni bu juda kutgan narsalar. Endi 10 yildan 15 yilgacha bo'lgan yengil mashinalar 2 yilda, 15 yildan ortiq bo'lganlari esa 1 yilda 1 marta texnik ko'rikdan o'tadi. Bu hali boshlanishi, juda ko'p masalalar. Yana men prezident maslahatchilarga, umuman prezident apparatiga, bosh vazir o'rinbosarlari va vazirlarga juda katta topshiriq berganman. Har bir selektorda bitta-bitta mana shu odamlar qiynayotgan, ahamiyatiga yo'qotgan tartib va cheklovlarni bekor qilish bo'yicha ishchi guruh ishlayapti, odamlar bilan muloqot qilyapti, asoslantirilgan, men o'ylayman, mana shu odamlarga ma'qul bo'layotgan taklif va yechimlar bo'yicha qarorlar qabul qilish davom ettiriladi.